uz avto motors kompaniyasi o'zimizning birinchi milliy krossover chevrolet treker avtomobilining sotuvi boshlanganini rasman ma'lum qildi va u birinchi kundan rekordchiga aylandi yodingizda bo'lsa kecha o'zimizda ishlab chiqarilgan yangi chevrolet treker avtomobilini sotib olish uchun shartnoma tuzish boshlangani haqida reportaj bergan edik ma'lumotlarga qaraganda avtosalonlarda bir soat ichida bir yarim mingdan ortiq sotuv boshlangan birinchi kunning o'zida esa jami 7471 dona avtomobil uchun shartnoma tuzildi shu tariqa yangi Chevrolet Tracker 2023 sotuv boshlangan birinchi kunning o'zidayoq rekord natijani qayd etdi bayram shukuhi hozirdan boshlandi sergeli tumanidagi dilerlik markazi ham yangi krossover sotuvini tantana qilib nishonladi uch ikki bir tabriklaymiz let yoritgichli kunduzgi chiroqlar zamonaviylik va xavfsizlikni yanada oshiradi panoramali lyuk treker salonida kenglik va erkinlik tuyg'usini yaratadi chevrolet Tracker interyeri zamonaviy ko'rinishi va betakror uslubga ega bo'lgan yuqori texnologiyali dinamik va tejamkor avtomobil ekanligi bilan ahamiyatlidir yangi uslubdagi qulay o'rindiqlari uzoq safarlarda ham charchoq hissini bildirmaydi zamonaviy texnik xususiyatlar avtomobilni boshqarishda yanada zavq bag'ishlaydi bugun avtosalonimizda yangi Tracker 2023 ming yigirma sotuvi boshlandi bugunni o'zida 600 dan ziyod shartnomalar tuzishga muvoffaq bo'ldik bu tuzilgan shartnomalarni mijozlarimiz to'lov amalga oshirilgandan keyin sentyabr oyida olishlari mumkin yana qo'shimcha savollar uchun bemalol bizani call senterlarimizga menejer bollarimizga bemalol murojaat qilishlari mumkin avtosalonimizni o'zida to'lovlarni amalga oshirib boshqa tegishli hujjatlarni ham rasmiylashtirib shu yerni o'zida davlat raqami taqib bemalol chiqib ketishligi mumkin mijozlarga qulaylik yaratish maqsadida ushbu yangi treker avtomobilini shu yerni o'zida test dr qilib haydab ko'rishlagi mumkin bu kun muslimbek abdurahimov asaloy turg'unova asror ergashaliyev toshkent